Olmasa olma, nima qilay olmalar qimmat bo'lib ketgan bo'lsa, havoni ko'rib turibsan, sovuq tushyapti. Assalomu alaykum. Keling aka, olmalar arzon bo'lib ketdi. 5 minglik olmangizda 2 kilo qo'yib bering. 5 minglik olma yo'q ukam, 10 mingdan bo'lgan olmalar. Beraymi? O'tgan kuni 5 mingni olib ketdim-ku. Endi havoni ko'rib turibsan, narx-navolar ham oshyapti. Mevani saqlash o'zi bo'ladi bu havoda ukam. Nima qiling? Mayli, bera qoling. Bo'lmaz. Xo'p. Mana ukam 1 kilo bo'ldi. Rahmat aka. Xo'p, ukam kelib turgan. Kelinglar, mana olmalar arzon bo'lib ketdi. Olma necha pul ekan ukam? 10 ming so'mdan chikla tortib bering. Jinnimisan? Qanaqa 10 ming? Bola-da bilmaydi aka. 20 ming so'm olma, necha kilo bering? Bayram keldi, narx ko'tarib yubordinglarmi? Yo'q, endi havo sovuq, asrash oson emas-da olmani aka. Narxlar ko'tarilgan. Ha, bo'pti, 2 kilo bering. Adani olmani 20 ming dedingiz. Bolam, bayram yaqin bo'lsa, hozir yangi yilga yaqin qimmat-qimmat sotib olish kerak. Soqqani bosish kerak. Bu yog'iga 20 ming degan, xo'pmi? Hop.